Turibmiz. Nimada? Chakka. Akangga aytib beraymi? Yo'q, men to'g'ri. Aytgan shart qilaman hammasini. Nima desangiz roziman, to'g'ri. Xudo bergan. Ma. O'yin yer. Shappalab og'darib chiqqan beri. To'g'ri, man belim og'riydi-ku, man qilolmayman bunaqa ishni. Ana akang keldi. Ha, tog'a, yaxshimisiz? Nima soqolingni настроение si yo'q? Nima eshitib qilibsan? Hozir Tojmurod qaraysan. Ana buni o'zi ikkita jo'rasi, bittasi nos chakuvgan, bittasi sigaret chakib turibdi. Agar man ukam chaksa, bizlar nima qilyapsizlar bu yerda? Man biza yer ag'darishga kelgandim, man tog'amga yordam berishga. Bu yer og'dashgan, yer og'dashgan. Beli zo'r buni, baq baq. Sozlaydi yerni. Bosib bosib og'dar. Baq baq baq. Chuqur chuqur og'dar. Sug'orsangiz bilmaydim, qotib ketgan kabi tog'a. Ha, yasha, молодец, Toshmurodjon. Toshma, buni bo'lganingdan keyin hojatxona bor. Shuni sen tozalab qo'yamiz. Bo'ldi, tog'a, bitta sigaretga shuda ish ham tugadi. Nos chaksam baribir bilmaylar ekan, nos. Ha, tuzatdikmi ishni? Ha, yasha, молодец. Yur uyga bir choy ichamiz. Nima berasan? Bu yerga qara. Jiyan. To'yna yana gilaga zo'r qilib yurma. Mana sen yaxshi bo'lsin deyman-da. Erta bir joyga sovchilikka borsak, bir kishi qizim bermay sigaretga desa menga isnodda bu. Nima bo'ldi? Nima gapiraolmayapsan? Nima gapiraolmayapsan? Nima bo'ldi senga? Ye, nosmi? Hojatxonani ko'rsin, ketdik tog'a.